Salom do'stlar, siz bilan Kino Rays. Kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmang va biz videoni boshlaymiz. Bosh qahramon Renata o'smirlik chog'ida oilasi bilan kichik Sisiliya shahriga ko'chib o'tadi. Otasi unga yangi velosiped sovg'a qiladi va yigit do'stlari bilan qo'shilib adabiyot o'qituvchisining 27 yoshli qizi Malinani muhokama qilishadi. Uni go'zalligini butun shahar aholisi tanqib qilishardi. Yigitlar uni ko'chada tomosha qilib, u bilan xayollarda turli xil fantaziyalar o'ylab topishardi va uni uygacha kuzatib borishardi. Maktabdagi darslarda bolalar uning kar otasini masxara qilishardi. Renata Malinani yaxshi ko'rib qoladi va uni ko'proq ko'rish uchun uni uyiga boradi. Yigit Malina bilan do'konga borishni orzu qilardi. Renata Malina bilan uchrashish uchun otasining kostyumini olib, uni o'zi uchun qayta tikishga qaror qildi. Lekin buni eshitgan otasi unga tanbih berdi. Yigit har kuni Malinaning uyiga uni ko'rishga borardi. Va u yerdan Malinani erini urushga yuborgani va odamlarning mishmishlari sababli hozirda ishsizligini bilib oladi. Renata Malinaning uy devorlaridagi yoriqlar orqali hamma tomondan yashirincha kuzatishni boshlaydi. U Malina raqsga tushgan va kechqurun tinglagan qo'shiqning diskini sotib olib, kechqurunlari musiqa tinglab, Malina haqida fantaziya qiladi. Malinaga erini urushda xalok bo'lganligi haqida xat keladi. Shundan so'ng odamlar uni buzuqligi haqida mishmish tarqatishadi va erkaklar uning sevgilisi bo'lishga harakat qilishadi. Renatanning do'stlari qizning otasiga uni yengil-yelpi ishlar bilan shug'ullanayotganini aytadi. Buni eshitgan otasi qizdan voz kechadi. Bu shahar aholisining qizga bo'lgan munosabatini yanada buzadi. Malina boshqa yosh ofitser bilan yaqinlasha boshlaydi va askar Malinaning uyidan chiqqach, uni doktor ko'rib, Malinani ustidan u bilan janjallashadi. Shahar aholisi Malinani turmush qurgan shifokor bilan uchrashganligi uchun sudga berishga qaror qilishadi. Suddan uni yollangan advokat oqlaydi va evaziga Malinanikiga borganda unga tegajoqlik qiladi. Shundan so'ng u Malinaga uylanishga qaror qiladi. Lekin onasi ularni turmush qurishiga qarshi bo'ladi. Renata odatdagidek Malinani kuzatishga kelganda uni tashqarida osilgan kiyimlarni o'g'irlaydi. Uning ota-onasi yigitni qilgan ishini payqashadi va uni qattiq jazolaydi. Keyin uni xonasiga qamab qo'yishadi. Ertasi kuni shifokor Renatani tekshiradi. Yigit u toza havoda aylanib kelishini xohlayotganini aytib, Malinanikiga yo'l oladi. Ammo uning uyiga yaqinlashganda Malinaning uyi oldidan o'tayotgan har bir kishi hurmatsizlik bilan signal berib, turli xil yomon narsalarni baqirayotganini ko'radi. Buni ko'rgach, Renata qizning shanini til tekkizganlarga jazo berishga ahd qiladi va maktabda u haqda yomon gaplagan sinfdoshlari bilan urushadi va u haqda yomon gapirganlarni har xil usul bilan jazolaydi. Renata Malinaning farovonligi, uning hayoti yaxshilanishi haqida sirkovda ibodat qiladi. Lekin advokat Malinani zo'rlagandan so'ng sirkovdagi haykal qo'lni sindiradi. Tez orada shaharni aviatsiya bombardimon qiladi va Malinaning otasi xarobalar ichida qolib halok bo'ladi. Lekin shahar xalqi bundan faqat yangi mishmishlar to'kishadi. Malina azoblarga bardosh bermasdan o'zini xalq mishmishidek qilib o'zgartiradi va oziq-ovqat keltirgan erkaklar bilan birga bo'la boshlaydi va german ofitserlarga xizmat ko'rsata boshlaydi. Buni eshitgan Renata hushidan ketadi. U xayolda ayolni turli dushmanlardan qutqarardi. Uning ota-onasi bolaning kasalligini his qilib, ular uni turli yo'llar bilan davolashga harakat qilishadi. Ammo hammasi muvaffaqiyatsiz kechganini ko'rgan ota yigitni bordelga olib boradi va u yerda Renata Malinaga o'xshagan qiz bilan vaqt o'tkazadi. Biroz vaqtdan keyin Amerika qo'shinlari shaharga kirganda, mahalla ayollar kuch bilan Malinani ko'chaga chiqarib, uni kiyimlarini yetib tashlaydi va sochlarini qirqishadi. Kaltaklangan Malina odamlarga xolsiz qichqiradi va qochib ketadi. Malinani boylab turgan Renata uni poyezd vagonida shaharni tark etayotganini ko'radi. Bir necha oydan keyin urushda o'lgan deb hisoblangan Malinaning eri shaharga keladi. U qo'lini yo'qotgandi. U xotini haqida shahar aholisidan so'raydi, lekin javob topmay tushkunlikka tusha boshlaydi. Renata Malinaning eriga yordam berish uchun unga xat tashlaydi. Hatto u Malinaning eridan boshqa hech kimni sevmagani,
Uning hayotida ko'p narsa eri vafot bo'lgani ma'lum bo'lgan sodir bo'lgani va Malena oxirgi marta poyezdda boshqa shaharga ketganini yozadi. Bir yildan so'ng Malena shahar aholisini hayratda qoldirib, eri bilan qaytadi. Ayol bozorga savdo qilishga borganda, shahar ayollari uni yuziga ajin tushgani va qomati avvalgidek chiroyli emasligini norozi ohangda gapirishadi va u bilan muloqot qilishga harakat qilishadi. Malena esa hech narsa bo'lmagandek ularning salomlariga javob beradi. Shundan so'ng shahar aholisining Malenaga bo'lgan munosabati o'zgara boshlaydi. Malena bozordan to'liq sumkalar bilan qirg'oq bo'ylab uyiga qaytayotganda, uning sumkasi tushib, mevalar sochilib ketadi. Uni kuzatayotgan Renata yugurib kelib, Malenaga mevalarni terib olishga yordam beradi. Shundan so'ng yigit Malenaga baxtli bo'lishni tilaydi. Malena esa unga g'amgin tabassum bilan javob beradi va uyiga ketadi. Renata esa velosipediga yugurdi va birinchi marta o'zining sevgisini kuzatishdan voz kechib, uy tarafga ketdi. Va film shu yerda nihoyasiga yetadi.